Qani ketdik. Uyimizni yo'q qilib tashlashibdi kimdir. Oy yo'q, sherlarni o'ldiraman. Yo'q, житель lar meni dadamni o'ldirib qisib olishibdi-ku. O'ldirishmabdi. Mana, mana, mana. Yo'q, dada. O'g'lim, ket bu yerdan, qoch. O'lasan axir. O'lmayman, dada, yutaman bularni. O'g'lim, meni qutqar, iltimos. Bo'pti, dada, qutqaraman. Sandiqda. Bu yerni yo'q qilib yubor. Ana yo'q qilishni zo'r yo'li. Senlar meni dadamni uyini, bizni uyni yo'q qildingmi? Mana senlarga. Ana senlarga. Yo'q-ma-yo'q. Qoch, qoch. Nega житель larni o'ldirasan, isqirt? Mana senga. Qayerdaman? Uy yo'q. Uy yo'q. Dadam qani? Dadamni olib ketishibdi. Voy. Nima bu? Yo'qmi, yo'l ko'rsatilgan ekan. Vau! Qanday yo'l bo'ldi bu? Boraylikchi. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Kimsan? Ularni o'ldirmoqchiman, yordam ber. Mana senga. Xayr, zombi. Ularni yo'q qilish uchun damlama berdi menga. Isqirtlar, o'lasanlar. Bu yoqqa kel, hammang. Mana senlarga. Mana senga, mana senga. Mana senga. Mana. Mana senlarga, hammangni o'ldirib tashlayman. Uylaringgacha yo'q bo'lib ketsin. Mana shunday bo'ladi sassiqlar. Qayerdaman? Hammaga salom, sizlar bilan endi yana xayrvaringizman. Voy, bular nima? Kim kelishdi biznikiga? Oy yo'q, bular kimni uyi? Aldarim, bu biznikilar-ku. Qonxo'r, mana qon bo'layotibdi hamma joy. Tovug'imiz ham qizil. Ketdim uyimga. Narsalarimni solib qo'yay, bo'ldi. Yo'q-ma-yo'q. Voy, bu qiz kim? Buncha chiroyli. Jetel ham bor bu yerda, ko'ryapsizmi? Ha, mana shu yerda men bir o'zim yaxshigina hayot kechiraman. Voy, gul berib ko'ramiz, ketdik. Guli bor bizda chunki. Gul beramiz. Qani ko'proq to'plash kerak. Gul beramiz chunki unga. Yaxshi ko'rib qoldim. Ketdim, ketdim. Voy, sen ham eshak. Yaxshimisan? Voy hoy. Ha, he. Mana senga. Seni yaxshi ko'rib qoldim. Rahmat. Meni uyim ana u yerdagi. Ha, bo'ldi, bildim. Yo'q, men sen bilan sevgili bo'lmayman. Xayr. Voy, yo'q. Voy, och eshikni. Do'stlar, nima qilsam bo'ladi bunga? Yo'q. Ana u qayer? Ana shu yerga kirib ko'rishim kerak-da. Kirmaganmi hali u? Mana. Va, mana slaylarni o'ldirish kerak ekan. Bo'ldi. Xayr do'stlar, video tugadi. Xayr. Bu ikkinchi qism, uchinchi qism chiqadi. Xayr.